Indamay paqirgina. Mana shu buqachamiz sotiladi. Oladigan ishqibozlari ko'ringlar, agar kimga ma'qul bo'lsa, mana ust qismlari Go'zallar. Go'zal avvalo. Boqishga tayyor. Zotlik oladi. Ha, oyoqchalarimiz stakan tuyoq. Qancha deyapsiz, Nazlom, narxini ayting. Yo'q, 25 ta. Ha, 25 million baho aytilyapti, eti badani zo'r. Indamaysiz. Telefon raqamingizni ayting. 99lik. 99lik 502 502 1179. 1179. Ana umumiy ko'rinishi. Keyin yana bu yerda Eston yana xonojinimiz bu 3 oylik bo'g'iz aniq. Mana bunday ayollarga e'tibor bering, ayollar zo'r. Qalin qalin. Mana ko'rinishi. 3 oylik, mana badani ham zo'r mana. Orqa qismi, mana ust qismi mana. Kim oladigan bo'lsa, hozirgi aytilgan telefon raqamiga chiqasizlar, oladiganlar. Ishqibozlar, chorvadorlar. Sotiladi shu ikkalasi. Ikkalasi ham qoni toza, zo'r породный mol. Bitta Estonga o'xshab, bitta Eston desa ham bo'ladi uni. Ikkovi ham to'qol varianti. Qo'shilgan u. Sementalga qo'shilmagan. Medal qo'shilgan u. Urug'dan tushgan u. Yo'q, hozir Qorindagi, qorindagi. Ha, qorindagi sementalga qo'yilgan deyapti egalari. Mana usti ko'rinishi. Buqqacha. Yoshga to'lmagan holi. Ha, nimani ko'rsataman?